Hammalarga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga yomon xabarim bor. Bugun bizning qishlog'imizga albatta dinamit kelarkan, portlash kelarkan do'stlar. Bugun bizning qishlog'imizga juda katta portlash kelarkan. Shuning uchun biz bunker quramiz. Qani boshladik unda. Hozir men bir minut kreativ bo'lay. Qani mana do'stlar, men kreativ bo'ldim. Kreativ degani mana bizning qishloq. Mana shu yerdan qurishni boshlaymiz ekan-da. Hop. Bizga bu obsidian kerak, ham bedrock kerak. Birinchi bizga ustini qolib yopish uchun qolib yasash kerak ustini. Qolib yasab tashlash kerak ustini, yopib tashlaydi o'shanaqa. Yopishga, keyin esa ichini o'ylaymiz. Hozir birinchi ustini o'ylab olish kerak. Bu nimaga paydo bo'lib qo'ygan? Ichini o'ylab olamizmi? Shunaqa qilib o'ylab olaman do'stlar, keyin albatta bo'ladi. Tun bo'lib chiqadi do'stlar. Tezroq tashlash kerak. Vaqt hali bor emas. Vaqt juda kam, juda. Qishloqdan so'rab ko'raylikchi. Qishloqi. Kirmay tur. Qishloqi, anu portlash kelishiga necha soat qoldi? 2 soat qoldi. Tezroq ulgur. Biz ham yashashimiz kerak. Iltimos. Botir Kabir, tezroq bo'l. Bo'ldi, xo'p. Ket. Do'stlar, 2 soat qolibdi. Yugurish kerak bunda. Hozir biz ulgura olmay qolsak, qishloqlar ham men ham o'lib ketaman do'stlar. Bizga o'lishmas, hayotimiz kerak hali. Do'stlar, like, obuna bosib qo'yinglar. Tezroq quraman, like, obuna bosib qo'yinglar, iltimos do'stlar. Buncha harakat, mehnat qilaman sizlar uchun do'stlar. Iltimos, obuna, like bosib qo'yinglar. Iltimos. Agar birinchi qismda ulgura olmay qolsam, keyingi ikkinchi qismda ulgurib olamiz. Bu ikkita qismga iborat bo'ladi. Bo'ldi, endi tomini bedrock emas, bunaqada yasab olamiz. Obsidian ham shunsa kerak tomini. Chiroyliroq chiqish kerak. Baquvvatroq chiqish kerak. Juda chuqurda qilish kerak. Ishlar ko'p do'stlar, iltimos, like buni bosib qo'yinglar. Sizlar uchun hammasi. Men uchun emas, hammasi sizlar uchun. Shunaqa eshik. Keyin yana nima edi? Bu. Qilamiz. Yo'lni qilamiz. Bedrock qo'yish kerak, hali chiroq qo'yish kerak. Mana uni turamiz, buni qilamiz. Hali unda buni buzamiz, boshqa raqamdan qilamiz do'stlar. Ko'rish kerak, iltimos do'stlar. Like buni bosib qo'yinglar. Sizlar uchun hammasi, o'zim uchun emas, mayli. Hammasi sizlar obunachilarim uchun dedi. Menga boshqa odam kerak emas. Sizlar kerak do'stlar. Shunaqa chiroqlar qo'yib chiqish kerak. Bu endi anaqa joy emas endi. Yashaydigan joy emas endi bu. Hali chuqur qilaman men buni do'stlar. Juda chuqurda bo'lish kerak. Sunamiga qarshilik ham olaylik. Mana bedrock qo'yamiz uchta joyiga. Bo'ldi. Yaxshi. Endi kanatlarini qazishga nima kerak? Sunamiga qarshilik kerak. Toshliga. Lekin
ko'rinishidan mana bu baquvvatroq yo'q soat. Shundan qo'yamiz do'stlar. Ehtimol bo'yicha. Men hali ikkinchi qismini do'stim bilan olishim mumkin, Islombek. Ki boshqa odamlar bilan do'stlar. 5 minut o'tib ketibdi. Bo'ladi. Ulgurmasa. Mayli ulgurmasa ikkinchi qismda. Tezroq. Devorga ochib qo'yib. Ermayli. Men biz tashlaymiz, endi chuqur qilish kerak. Shoximizga juda katta portlash kerak. Yo'da biz 2-3 oy yashashimiz kerak. Sizga juda yomon xabarim bo'ldi. Portlash do'stlar bu insonni o'ldirib yuborishi aniq bo'ladi. Bunker bo'lmasa. Dinamit kelar ekan bizga. Albatta biz chiqib ko'rmaymiz. Albatta olishimiz kerak. Albatta olmaganmiz kech kerak. Kimdir ablah tashlab ketar ekan bizning qishlog'imizga portlaydi. Bunun bitta shunday. Tezroq. Ko'rinishida mana shu tezroq. O'xshab qoldi. Böyle kırışımızga darroza qo'yib qo'ysak, albatta yaxshi chiqar kerak do'stlar. Tezroq bo'lish kerak. Tezroq qurish kerak do'stlar. Kreativ ham tugab qoladi o'zi 1 soatga, 2 soat deb ketdi ana qishloq. Anaqa eshik qo'yamiz bu yerga. Bu yo'lni yana qo'yamiz. Nasıl qo'yib turamiz? Juda katta. Do'stlar hali ham qurib bo'lmadik. Lekin mayli sizlar uchun. Men boshqa odam uchun harakat umuman qilmayman. Faqat sizlar uchun obunachilar. Like bosib qo'yinglar, bo'ldi obunachilar. Sizlardan afzal emas-ku. Ertalabdan soat 8:00 9:00 boshlayman mana shu videoni olishga.
obunachilarim xursand bo'lsin. Shu olgan. Bedrock radiatsiyaga qarshiligiga ishonaman. Bir qavat qilsa bo'larmi? Qishloq o'chib qolar ekan. Yo'q, qishloq o'chib qolar ekan. Endi buni teshish kerak-da bedrock do'stlar. Endi 2 qavat bo'lishi mumkin. Qism bo'lishi mumkin. Radiatsiyaga qarshi narsalar olish kerak. Bedrock bormi radiatsiyaga qarshi bo'lsa kerak. Bedrock lekin juda qattiqda do'stlar, sindirib bo'lmaydi. Shuning uchun ko'p odamlar radiatsiyaga to'g'ri lekin qarshi deydi. Men o'zim xohishim bilan qurib oldim-da. Qishlar chiroyli qismini chiroyli bedrock. Ishga bu klik nazorat ishi bo'ldimi, shunday nazorat ishi. Mana tam bedrock. Qo'lyapti. Radiatsiyaga qarshi. Bunaqa quryapsa, shu narsaga qilamiz. Qo'lamizda buni hozir 1 sekund. Hammalarga xayr do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha birinchi qismida bo'lmadi, endi ikkinchi qismi keyingi video chiqadi. Like, obuna, podpiska bosib qo'yinglar. Qani boshladi? Xayr.